Ben Green Card'dan ro'yxatdan o'tganman. O'sha paytda ham Samarqandlar birinchi o'rinda edi. Men maqsadim o'rtoqlar obunachilarni ko'proq oshaqa jo'natish, lotereyaga a'zo qilib qo'yish. Men sizlarga 100% jo'nataman, men Amerikaga siz jo'nataman deb va'da bermayman do'stlar. Lekin Amerikada 8 ming dollardan 35 ming dollargacha oylik olib ishlayotgan o'zbeklarning ko'pligi fakt narsa bo'lgan. Hech kim uni atkaz qila olmaydi. Kerak bo'lsa dakazat ham qilib qo'yaman bu narsani aka. Shuning uchun meni bitta maqsadim Amerikaga, lotereyaga o'zimizni obunachilarni shunday registratsiyadan o'tkazib qo'yish, ism familiyasini kiritib qo'yish o'rtoqlar. Qancha ko'p odam ism familiyasi kirsa, shuncha ko'p yutish ko'p bo'laveradi o'rtoqlar. Ba'zi bir obunachilar o'zim aytgandek даже bilmayapti ham Green Card nima o'zi qanaqa deb bilmayapti ham o'rtoqlar. Shu narsani bo'ldi endi yuraveramasdan 500 dollar oylikka u yerda ishlab, bu yerda ishlab, endi 500 dollar katta pul bilaman. Demoqchi bo'lganim, qilayotgan mehnatingiz uchun arzimagan pulda aka. Shuning uchun odamning mehnatini qadri yetadigan davlatlarga borib ishlashni tavsiya qilaman. Amerika bo'lmagan taqdirda ham Yevropa davlatlariga harakat qilish payti keldi o'rtoqlar. Shuning uchun bemalol ushbu nomerlarga murojaat qilsanglar, Green Card haqida ma'lumot beraman va bundan oldingi videoyimni ham qo'yganman o'rtoqlar. O'sha videoda ham Green Card haqida ma'lumot ketgan. Bemalol o'sha videoni ko'rib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Mahmudjonni shaxsan o'zi o'rtoqlar uyda o'tirib olib sizlarga yordam beradi Green Card ni to'ldirgani. Orzular mamlakatiga chipta degan o'rtoqlar. Agar omadingiz kelib, Alloh peshingizga yozgan bo'lib, tarzida chiqib qoladigan bo'lsa, tamom o'sha hayotingiz o'zgarib ketadi. O'zlar yotib qo'yinglar, ko'p gap birmaylikda akalar, videolarni boshlaymiz. Xullas Mahmudjon sizlar bilan birgalikda. Like qilas, kanalga obuna bo'las. Yengil gazini bosinglar, sog' bo'linglar. Ummat sog'olar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sog'olarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sog'olar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Ay yo'q, e? 13 dir. 73 dir. 7300 ga 14 dir bermaydi. Yoki 70% kraskasi bo'ladi. Qanday kraska bo'ladi? Ko'rdinglarmi akalar, anjanglar bilan qo'qonlar sho'ri solishtirib ko'rasizlar. Savol beryapman. Nima deyapsan, endi men ketib qolyapman. Yana bitta Cobalt kelyapti, so'raylik. Aka sotilibdimi bu? Ha? Nech pulga? 2013 mana do'stlar, 7,5 mingga sotilibdi. 7500 ga 2013 Cobalt katta GCV svetda. To'liq ma'lumot ola olmadi. Xo'p, ha? Yo'q, aka o'z zilini zo'ra solib oldim. Do'stlar, Lacetti sizlarga oppoqdan mana Bru 8 saka diskalari bilan akalar tanrovga tortib qo'ygan. Yili necha aka? 2010. Kraskachi. Toza. Yurganichi. Yurganichi yurgani. Yurgani 164. Sapachoyda bor 164 ming yurgan kraska, o'rtoqlar toza mana. Avtomashina salonlari polni luks. Dokumentlarga javob aka? Texnik holat, motor, xadavoy korobkalarchi. Zo'r, motor, xadavoy korobkalarimiz zo'r. Bru 8 motor, gidravlika, antipress, akkumulyator, podravnik do'stlar, gazlar o'rnatilgan va bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi podravniklarning holati. Benzin, gaz yuraveradi. O'z mashinaning ko'rinishi ham aytib turibdi, tiniqlik o'rtoqlar. Mana. Nima deysiz? Yo'q, ko'ravering aka, bemalol. Bizda klient birinchi o'rinda. Klient всегда прав. Mana Plex, Mlex hamyonlar bor, temir metan gaz balon. Orqa tomon mana akalar choklar. Ko'raveradi. Pollari, zapas balon, shumka, pumka. Narx qancha? 8800. Variantga berasizmi? Barterchi. Barter bor deyo'g'i. Bozor qildim aka buni. 8500. Nomerni ayting. 99 020 66 60. Telefon qilinglar, yoqqan bo'lsa jigarlar aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bemalol aloqaga chiqib olasiz. Mana bu yerda obunachimiz ko'rib qoldik. Aha. Qayerdan keldingiz siz? Mingbuloqdan. Mingbuloqdan? Ha, qalay bu? Hayot. Hayot go'zal, yashamoq qiyin. Narxlar qalay? Narxlar yaxshi bo'ladi. Mana aka, siz buni chestni ayting, bozor qanaqa? Arzonmi, qimmatmi aka? Bozor o'rtacha. O'rtacha? Menga lekin qimmatga tuyulyapti-da. Menga qimmat tuyulyapti. Bunda nima o'rtacha deyapsiz aka, yolg'on gapirib. Yo'q,
Ha, dehqonlar ham vabshe tushirib ketgan. Mashina burishdan o'tib ketyapti dehqonlar ham. Xullas qimmat o'rtoqlar mashina. Mana bo'ldi. Teshik tog'oralar hammasi qimmat. Kelaverasizlar, olib ketaverasizlar. Qop qorasidan Chorni Panterasidan o'rtoqlar 2019 sakka diskalar bilan mana sizlarga Nexia ushtiribdi. Qani oladigan bormi mart deganlarga. Tanirovga orqaga tortib qo'ygan o'rtoqlar. Toza aka bu? Orqa kirilada bor. Yurgani qancha? 54 ming. Lino nomakar Polik, Sidenya bar. Ana sizlarga magnitofon, torped. Hammaga assalomu alaykum. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qatnayotgan Gentra mashinamiz yetib keldi. Kimda kim O'zbekiston 12 viloyatiga ketadigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar, akalar. Mana aka qalay ketyapsiz? Qachon keldingiz, qachon ketyapsiz? Hozir keldim, endi ketyapmiz, sразу. Bo'ldi. Mana. Kimda kim ketsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Kim Zalata yo'l qarorindan qarzi bo'lsa, registratsiyasi prosrochniy bo'lsa ham, olib ketamiz. Nomerimiz mana Anjon nomerida, Gentra. Xudo xolasa, 10 ta odam Sof savdoning ofisiga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyapkanlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekishga yashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Arpeda 54 ming yurgan, ichki salon, holat, patologlarni ham ko'ryapsizlar. Yurish-turishlarga javob aka. Yurish-turishlarga javob. Boshlan ideal desanglar ham bo'laveradi aka. Mana. Qayerdiki? Akandiki? Akandi mashinasi do'stlar. Ana balonlarimiz, motorlarimizning holati. Gaz yo'q ekan. Benzin. Texnik holatini so'ramay qo'yib. Xudo xolasa texnik holatda muammosi yo'q. Hamma yo'q ekan, zo'r demoqda. Ha. Dokumenti bo'shning, bittada bitadi, tonirovkani tortib qo'ygan. Mana orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar. Benzin akar, gektar sizlarga mana bagaj holatlarini ko'rasizlar. Zapas balon, damkrat, kluch pollar. Narx qancha? Buning 9700 dan o'tmaydi. 9700 kami bor 2019. Variantga? Yo'q, bankga kelishaveramiz. Barterchi barter. Barterga kelishaveramiz. Barterga ham kelishaveramiz, bankga ham kelishaveramiz aka. Anjanniki bo'lsin. Ha, anjanniki bo'lsin. Aka, naqdga bir arzonroq qilib berasizmi? Bozor qancha qildi? Qancha qilyapti? Endi hali realni naqd ko'rgan yo'q. Bo'ldi aka, telefon nomerini ayting. 94li. 562. 9656. Next 3 so'ragan birodarlarimizga bemalol ko'rib olib ketaveramiz akalar. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Cobalt tili necha? 19. Kraska qanaqa? Kraska kapotda petno, chilinerda petno. Buni nech pul deyapsiz? Charm xu o'rtoqlar. Balonlari ham 10800 kam bor deya. Probegi qancha? Probegi 55 ming yurgan o'rtoqlar 2019 Linonim, Chempim hamma yo'q bor. Pozitsiya 2. Mana sizlarga salonlari. Hamma yo'q ekan, buni ham behijolat deyapti. Yurish turishi javob, dokumentlari bitaveradi, muammo emas. Mana do'stlar, orqa tomonlarining ham holatlari 453 ta. Plexlar tortilgan. Hamda avtomashina mana. Sizlarga salonlarining holati. Yiliyangiga ko'p ham to'xtalib o'tirmanglar, akalar, sizlarda ham vaqtingiz bormi? Sababi o'sha mashina. Undan o'rta yillarni ko'rsatgan emasmi? Nima demaydilar? Benzin ekan desam, gazi bor ekan mashinani. ABS tormozlari hamma yo'q joy-joyda. Nomer hozirgi aka? Ha. Hozirgi nomer. Akalar, xohlaysizlar mana, Cobalt olinglar, xohlaysizlar akalar, Nexia 3 ni olib ketaveramiz. Akam, bo'ldi, ko'rsatdim gazlarini, hamma yo'g'ini. Telefon qilib olib ketadilar akalar. 1.6 motordan zakaz qiluvdinglar. 2013, 3-chi pais avtomat korobka, ekonomichniy 1.6. Yurgani qancha dedingiz? 228 ming. 228 ming. Kraskani qanaqa dedingiz aka?
orqa kiriloda va bitta sapochokda bor do'stlar. Mana sizlarga podramniklari, holatlari, ko'rinishlari, ekonomichniy motorda mashina. Yangi qilingan, hidrogen sifatiga do'q qilingan motor. Javob aka. Ovoz povozlar qanaqa yo'q. Xadoylar qanaqa shef? Qayerdagi mashina? Marhamatni mashinasi. Dokumentlari mashina. Afshipka, polni salonaklar, luk salon, sedeniya, kojinni bar. Mana sizlarga holati. Magnitofon, torpeda. Tepalarda luk, alikantara qilib tashlagan xullas chotki qilib. Mashina ukam javob deyapti. Oladigan, minadigan muammosi yo'q. Mana kalotkalarni almashtirib, troslarini chotki qilib tortirib, mashina qilib qo'ygan akalar. Orqa tomonlari mana sizlarga. Ko'rinishi. Narxini bir kelishtirib qancha deyapsiz aka? Qancha? 9300 ozgina kam bor. Variantchi variant. Banka yo'q, naqd pulga bor. 10 kun bir hafta yetmay qolsa bo'ladi. 10 kun bir hafta ajdaniyasi bo'lsa bo'laveradi. Mashinada. Bo'ldi aka, bozor qildimi buni aka? Nech pul bermaysiz? 80-88 kg. Qildi. Bo'laveradi. Barterichi barteri, devoyga. Bo'ladi barter. Barteriga ham bo'ladi aka. Har qanaqa mashinaga telefon qilaverasizlar. Nomerni ayting. 99li. 902-20-20. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Yeri necha ekan buni? Voy brat. Yili nechchi? 17. Kraskachi. Bitta ishida petno bor. 2017 bitta ishida petno bor, Mejigal pullarigacha rangi oppoq, Nexia 3 Raon, Aveo 14 razmer balon do'stlar, mana Champiro zavodskoy. Mashinani holati. Dokumentiga javob aka. Sraz. Ha do'stlar, dokumentlar sraz bitadi, muammosi yo'q. Salonlarimiz sizlarga ko'rinishlari. Linonim qilamiz ekan, 7 da poliga bor salon. Mana Nexia 3 so'ragan birodarlarimizga. Texnik holat ukam go'zal deyapti. Yurish-turishlarga javob. Dokumentlari bitta deb yuradi. Bitadi. Kobaltmi? Bo'ldi aka, voz qo'yib yuboraman. Temir metan gazlari bor. Mana choklarning holati. Boy aka, narx qancha buni? Hojaga charchamayapsizmi bizga? 88. Variantga bering, variantga. 100 qancha edi? 175. Bankga berasizmi? Yo'q, bankga beraman. 175 ming yurgan akalar. 8 ni pastda berasizmi? Ha? Yo'q. Bermaysizmi? Bozor nechta pul qildi? Ay, qilishaversin. Nomerni ayting. 93 kodi bilan. 228. 88. 44. Akalar aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Nechchi yil bo'ldi Lacetti'ni? 2012. 108 motor akalar. Lacetti oppoqdan mana gidrolika, pidrolika ham yo'g'i bor. Gazlargacha o'rnatib qo'ygan mashinani. Balonlarimiz 15. Kraska qanaqa? Ikkita sapacho. Yurgani qancha? 325 ming yurgan. Dokumentlar javobi. Motorlari qanaqa hoj aka? Motor qilinganiga 1 oy bo'ldi. Hadavoylar? Hali ham yo'q. Rasxod pasporti yo'q. 1 oy bo'ldi motorni qilib qo'yganimizga demoqda. Avtomashina mana sizlarga. Balonlarimizni ko'rinish o'rtoqlar va signalizatsiya hamma yo'g'i bor. Ichki holatlari ko'rasizlar. Nashiklarimiz. Enonim polik, afshipka, o'tirib. Qayerda hoj aka? Bo'ldi, hozir Kobalt kam o'tishim kerak edi. 21. Bo'ldi, hop, o'taman. Mana do'stlar, ichki salonlarimizni ko'rinishi. Video registratorlar. Nima bo'lsa qoladi? Kelishaveramiz. Bartirga ham kelishaveramiz. Choynagida choylari bilan o'rtoqlar, mana kelaverasizlar. Bitta choyni ustida, bir piyola choy ustida barakani qilaveramiz. Konditsioner, panditsioner ham yo'q bor. Narxi 9000 kami bor. Hamda do'stlar, mana orqa tomon ko'rinishlari. 12 dedingiz meni. 12. Motorlar qilindi. Choklarimiz mana. Motor qilingan. Bu tomondan ham ko'rinishi. Holatlari. Pollarimiz. Zapaska mahsulot. Zapas balon. Yaxshi. Variantga nechi bo'ladi endi bu hoja aka? Kelishamiz. Kelishamiz. Bizga kelishaveramiz. Bu variantga bir summasini yarim puli bo'lsa bo'ladi. 8.5 ga bermayapman. Postaveramiz. 12 toza. Nasiyagacha, nasiyaga bir 4000 puli borga. Kelishaveramiz. 3000 puli borgacha. Yo'q, yo'q, yo'q. 4000 puli borga necha oyga berasiz? 3 oyga beraveramiz. 3 oygacha 4000 puli borga Lacetti mana birodarlar. Nomerni ayting. 91 lik. 287 07 57 akalar telefon qilasizlar. Kobalt nechchi deyil aka? 19-47 ming yurgan toza, birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya 2019 47 ming yurgan kraska top toza.
Zapaska tushmagan. Qayerdagi mashina? Andijon shahar. Zapaska tushmagan Andijon shahar o'rtoqlar. 22 holatida yangilik bermi? Mana gazlarni ham o'rnatib qo'ygan, holatlari pechat, mechat. Orqada temir balon yo'qmi? Sotib yubordingizmi? Ha, sotib yubordimi? Mana do'stlar, ko'rasizlar. Holatlari. İçki holatlarimiz aytib o'tgandek birinchi polis akar. İçlari svejiy turibdi mashina. Mana patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Ham avtomashinaning bu tomonidan ham chiqib tushish joylari, salonlarning holat patologlari. O'kam orqasini bir ko'raylik. Temirini qo'yib qo'ysa bo'ldi do'stlar. O'ng tomondan ko'rinish holatlari, bu tomondan ko'rinish holatlari, pollar uka jonim deganlarga zapas balon, pol qismlari. Narx qancha birat kelishtirib? 10700 dan ozgina. 10700 ozgina ekan bor. Variantga berasizmi? Bank bo'lsa bo'laveradi. Bank bo'lsa bo'laveradi yoki da naqdga gaplashamiz do'stlar. Bozor nech pul qiladi, to'g'risi? 10400 kelishdi. Nomerni ayting. 97li. 97 332 0004. Yangi yilgacha bir mol polim bor, 2000 ni qo'yib berdisachi, sotib uzgan. Yo'q, bank. Bankmi? Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Nechul beryapsiz? 78. Ha? 78 deyapti. Yili necha ekan buni? Yurgani necha? 13 mi da, sohil? 10, yurgani qancha ekan? Ha, ochinchi kal, so'ramasdan bu xohlayapsizmi? 600 ming. 600 ming motor bosilgan. Bo'ldi, kraskasi qanaqa dedingiz aka? 25%. Nechul beryapsiz? 78. Tagor nariga bola qilyapti-da, qancha berdi? Boshlandim uje, qo'l siltashlar. Yelkasini chiqarib yuboring, qo'lini siltab, beraman. Do'stlar, nasib. Mahmudjon. Mahmudjon nomeringizni siz chiqib kelaveradi. Bo'ldi, bozorlar bersin akalar. Yo, yo, aka olyapmiz. Akalar, Lacetti, ya'ni Gentra mana sizlarga. Aka, yili nechchi? 20. 20. Kraska? Kraska? Karnizda bor. Yurgani qancha? 55000. Yurgani 55000, video registratorlari bor, pokoleniya gazlari bor, do'stlar. Mana sizlarga holati gidravlika akkumulyator antipress. Aka, dokumentiga javobmi? Texnik holatlari qanaqa? Zo'r o'rtoqlar, balonlarimiz mana ko'rinishlari, bos va avtomashinaning ichki holatlari ko'ringlar. Denonim 7 da polik akvaprint vashi yorug'rishini, ichki salon, bar, orqa tomon, patologlarimiz ham holatlari. Hamda avtomashinaning do'stlar, bleklar ana sizlarga ko'rinishi. Ichki salon holat, patologlari. Yaxshi. Va bu tomondan ham ko'rinishi, temir metan gaz balon hamda o'ng tomondan ko'rinishi holatlari. Pollari nikam deganlarga pollari ana. Boy aka narx qancha? 6.5 ming. 13 ming. Bo'ldi, 6.5 ming deb qo'ydingiz. 13 ming akalar kami bor, 6500 puli borga bankini gaplashaveramiz. Lacetti 20. O'sha bitta karnizchasida kraskachasi bor edi, yurganini 55 ming dedingizmi? Bozor qildim aka buni naqd pulga. Nech pulga bermadingiz? 12 mingga bermadingiz. Telefon nomer 93 443 53 15 akalar. Nech pulga ketdi bu? 6000. 6000ga? Yili nechchi buni? 15. 15? Arzonu, kraska nechchi foiz? 10. Ha, shunchalik endi. Yurgani qancha? 16. Azlash menga. 160 ming emasmi? 16 ming. Sizga 16 ming yurgan. Qanday u pulni yasi uchun to'p ketgan aka? Akkinsini o'g'li atib chiqib ketashlar kelganmiz, ham bilmaymiz. Ha. Ha. Anomi? Old orqalari qanaqa ekan, ustitir bu sitirlari? 1.6 mi bu? Nevromotor. Ha, gibriddanmi? Bo'ldi, tushunarli. Akalar, xullas 6000 ga 2015 polni asfalt bo'lgan, mokri svet qilib tashlagan mashina sotilibdi. Eng qizig'i akalar 16 ming yurgan mashina ketdi, mana. Gap yo'qmi? Voy aka, nima bo'ldi keyin? Nech pulga berib yuboringiz? Yil qulluq bo'lsin, ey, to'ylarga minglar. 7900 ga akalar, 3-chi pozitsiya avtomat. 2010 edi bu, 600 ming yurgan, lekin yangi motor bosib qo'yganman deb berdi. Gap yo'q. 2016, yana bitta Gentra so'ragan birodarlarimizga ko'rishlari mumkin. Kumho balon, eng vishchi sortida. Kraska qanaqa shab? Mashetda? Shpaklovka yo'qmi? Yo'qmi? Bormi shpaklovka?
Yurgani qancha? 140 ming. 140 ming yurgan gazlari va bu tomondan ko'rinishi holatlari. Aka, bu oldilari yaxshi ekanmi? Yaxshi. Motor rasxodlari-chi? Yo'q. Hadovlari-chi? O'choring. Qo'yvoraymi nega? Qo'yvoraman. Hadovlari yaxshi, dokumentlari muammosi yo'q aka, motorlari muammosi yo'q. Mana sizlarga avtomashina ko'rinishi. Ichki salonlarimiz holatlari, linonum polik eshiklarimiz aka, sidjeniya mana moykadan chiqib to'g'ri daji unga o'tirishga ham. Bu idishlarda nima bor aka? Bo'l, bonusigami? Bonusiga. Asal bolalarga asallari bor o'rtog'im. 4 ta bonusiga barakatadan keyin olib keta olasiz. Meni ham chaqirishingizdan chiqmasin. Magnitofon, torpeda, orqa tomonaklar, patologlari, holatlari, ko'rinishi, konditsioner, konditsioner hamma yo'q bor. Pechka, mechkalari. Bezlargacha bor o'rtog'lar hamda mana sizlarga avtomashinaning chiqib tushish joylari. Ko'rinishi, holati. 16 ekan. Aka narx qancha? Yozini olib, mana menda ham ozgina bor, mana jumla. Mol pasim. Bo'l. 10 ming ozgina o'tib beraman. 10 ming ozgina kam bor. Variant kelib berasizmi? 2 oyga. 2 oyga, 3 oyga gaplashamiz. Pul yetmay, ozmoz yetmay qolsa. Bo'laveradi aka. Telefon nomer 94lik 566 27 00. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bozor qildimi buni? Nech pul? 9.5. 9.5 bermaysiz. Yo'q. Yangi yilgacha biror 1000, 2000 qo'yib ber, mollarim, buqalarim borsa-chi, qo'yib berasiz. Variantchi variant, yangi yilgacha yarim pulini bersin. Yo'q, yarim pul nasa ashib. Men 2000 ekanda. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar, ajdan 1000-2000 ga qadar beraveramiz deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz akalar. Bozoringiz bersin, shep. Aka. Avtomat korobka. 3-chi paysa Bruce 8 2010 oppoqdan akalar mana sizlarga Lacetti yana bitta. Akalar. Hop, kraska qanaqa? Nariga. Nariga sizlar bor o'rtoqlar, 10 kun o'tdi. Kapotning uchida petnosi bor o'rtoqlar. Probegi qanaqa aka? Probegi 251 ming. 251 ming yurgan o'rtoqlar. Gazlari bor bu tomondan ko'rinishi gidral aka Antipress 2010 hamda avtomashinaning do'sti salonlari mana sizlarga. 3-chi paysa avtomat korobka, afshipka, ko'tarib tushirgich, sidjeniya, bar, torpeda. Orqa tomonlari mana sizlarga. Plexlarni ham ko'ryapsizlar. Aka, yurish turishiga javob ber. Avtorasxodlari yo'q ekan aka. Adovlari yaxshi ekanmi? Benzin gaz yuraveradi bezatgas. Bezatgas benzin gaz yuraveradi aka. Mana orqa tomon temir metan gaz balon, bu tomondan ham ko'rinishi chaqlari do'stlar, bu holatlarni ham ko'ryapsizlar. Bollarni uka jonim deganlarga, bollarning holatlari. Narx qancha aka? 7800 jinchi o'tib beraman. 7800 jindek kami bor. Variantchi? Yo'q, narx bunday. Barterchi? Barter o'ynaveramiz. Barter o'ynaveramiz aka. Bemalol telefon qilasizlar. Bozor qildim aka. Qancha qildi? 72. 72 qildi. Nomerni ayting. 91lik 477 3507. Yangi yilgacha biror 1000-2000 ni qo'yib beraverasiz. Mol-pol buqa-muqasini sotib uzgan. Ko'ramiz, kelishamiz, bo'laveradi. Odamiga qarab, ha? Bo'ldi aka, odamiga qarab maslahat qilamiz, telefon qilasizlar. Naqd pulga qanchaga bermaganini ayt aka, bemor aloqaga chiqib olib ketamiz. Dirs-dirs telefon qilaverasizlar. 2009 Captiva so'ragan birodarlarga orqa kapotida ukam petnosi bor. Orqa bagajida petnosi bor ukam deyapti. Ko'rishlari mumkin. Yurgani qancha aka? 320 ming. Vazifasi qanaqa buni? 3-chi paysa so'raganlarga. Xo'p, dokument birinchi o'rinda so'rashadi akalarimiz. Javobi o'zlarining nomida, dokumentlar umuman muammosi yo'q do'stlar. Captiva so'ragan jigarlarimizga, mana sizlarga salonlarimiz. Avtomat korobka, kojani chexol, linonum polik, polni luks salon o'rtoqlar mana. Nechlar akalar full. Mana sizlarga gentra gentra deysizlar. Captiva da ham akalar, mana bunaqangi nimalari bor, luklari bilan. Qayerdagi mashina aka? Texnik holati, motor, hadovoy, korobka. Hamma yo'q joyi joyida. Reduktorini yangi qo'yib qo'yish kerak. Gazini reduktorini yangi qo'yib qo'yish kerak xolos do'stlar. Mana 4-chi pokoleniya motorlarimizni ko'rinishi. Propan 4-chi pokoleniya. Nechtalik gaz bor aka? 65 tali. 65 tali. Qancha endi bu yuradi? O'shanga. Gaz balonidan o'tkazamiz uyda. Xo'jalikdan. Xo'jalikdan o'tkazsak 200 220 yuradi. Mana masalan, buni bitta donasi 30 ming.
60 ming olasizlar. Bezo'chirib, bezo'chirib gaplashib olamiz. Ko'rishlar mumkin. O'zi ashi xalqqa tarqatish 32 ming mana shunaqa o'rtoqlar. Bu akalarimiz bezo'chirib olamiz deb, dvoyno to'laymiz deb, 60 ming ash 225 yuramiz demoqda. Lekin normalli bo'laveradi o'sha mana. Holati, ko'rinishlari, orqa tomonlari ham holatlari. Hit bit chiqib netmaydi aka javob. Vakalangi ekan. Bu necha pulli u primerni aka, shredoktor? 250 ming so'm. 250 ming bitta. Dollar sarflasa ani hozir mana kraskasi mana bo'ladi. Narxini qancha deyapsiz buni? 11 ming kami bor deyapsiz. 11 ming kami bor. Minarmonga, dehqonga tushib beramiz jigarlar. Aloqaga chiqib, olib ketamiz yengil-yengil. Akam bozoringiz bersin. Nima deb nomeringiz? Ayting. 97-li. 98. 978. 93-39. Ko'rib qo'ying bir. Boshqasini bizda. Do'stlar, boshdan yaxshi beshta oylar. 97-li 978 3993. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bozor qilmadimmi, brat? Yo'q, o'zimizda qilishdi. Bermadinglar. Nechta pul qildi, aytavering. Zarur 10 ming sanaganga beraveraman. Bo'ldi, bir pechat sanaganga ukam berib yuboraman deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz boy akalar.